Diqqat qiling, o'z viloyatingizda qanday ob-havo bo'lishini bilib olishingiz mumkin. Assalomu alaykum hurmatli tomoshabin. O'zgidromet markazi 26-noyabrdan 29-noyabr kunlariga ob-havo ma'lumotlarini e'lon qiladi. Ushbu kunlari respublikamizning barcha viloyatlarida havo biroz bulutli, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar kechalari 0,5 daraja iliq. Kunduz kunlari 26-noyabr kuni 14-19 darajani tashkil etadi. 27 hamda 28-noyabr kunlari esa 13-18 daraja iliq bo'ladi. 29-noyabrga kelib havo haroratlari biroz pasayib, kunduz kunlari 10-15 darajani tashkil etadi. Ushbu kunlari respublikamizning tog' oldi va tog'li hududlarida ham havo biroz bulutli, ba'zi joylarda o'zgaruvchan bo'ladi, yog'ingarchiliklar kutilmaydi. Shamol sharqdan sekundiga 7-12 metr tezlikda esadi. Haroratlar kechalari 0,5 daraja iliq, kunduz kunlari 8-13 daraja atrofida bo'ladi. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarim shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling.